Monogalitki yerleri 780 gektar bu Lüsena yerinde. Bugün günde mana bizning 90-95 gektar yer qolib bora. Bugün günde 6800 tonna sinaj solindi. Ar yopilib qo'yildi. Bizning endi plan bo'yicha 7200 solinarga tegishli. Biz endi Alloh bersa 8300 ga chiqamiz. O'sha bo'lsa solib o'tamiz. Bizning средний урожайны o'sha monogalitki bo'yicha, Lüsena bo'yicha %3 bilan %15 orasida chiqacak Alloh bersa. Bizning endi hozir mana bitiruv bilan bir 2 kun to'xtab turib bilan yo'qlashib ketamiz. Atmalitkaga qatnashma deb aytilgan Zernaboboviylar bizning 760 gektar yerda уже bu yil bek yaxshi etib o'sdilar. Şuna hazırlanırız. Ondan sonra indi bizning 800 gektar, 820 gektar yerde kukuruz başlar. Qolgan yerler Zernavoy bo'yincha. Ular o'zgan yil тоже bek sifatli etib hazırlandı. Bizning o'zgan yil kukuruz silosi Rossiya ko'lamida da 3-chi o'rinni oldi. Kachisi bo'yicha yildagi karmalar bor. Kukuruz silosi bizda, Atmalik sinajida, Lüsena sinaji zapas bilan. Endi bu yil tag'inda orttiribroq hazırlaw esa bugungi kunda bir Magdon bilan KSO kombaynlari yig'uvchilarni boshqaralar, sen shabamiz. 2 Jaguar kombayni, bir Jaguar 850, bir Jaguar 830. Alar endi o'sha karmanni to'ratib tiyib, bozor qaytaralar. Tiyib qaytarada bizning bugungi kunda 6 Kamaz ham 3 1221 traktor to'shiy. Bozda 150, 2 K700 traktorlar to'plab yib turalar. Qo'rg'onning qarilarini tegizlab motorlab borish uchun deb spetsial shunga bir data hazırladik. Kombaynlarni kishdan ish bitgach sразу pishaqlarini o'tkirlab, moylab, butun ishini bitirib, erta bilanga hazır etib qo'yarlar yigitlar. Ishga erta bilan kelib sira ish boshlagan ayttirib endi. Tunda pishaqlar 3 taqir qo'yarlar. Shu kishdan bir qo'yarimiz, abetga to'xtag'ach bir qo'yarimiz, abetga to'xtag'ach qo'yarimiz. Shu oldan yig'ib bor endi. Bugungi kunda bizning so'lna mana влажность 60-65 bilan so'lna. To'ravni shol 2,5-3 santimetrga qoldirdik. Mana shu qo'millar уже azrak grubiylanib ketdi. Bu уже so'nggi bizning Alloh bersa 89 ya da 90-95 gektar yer qolib bora. 2 kunga shunda bizga Alloh bersa pagodlar yetgan turganda shunga bu bozni endi tege bozlarni soldik 3,5-4 santimetr bilan bu bozni solamiz endi 2,5-3,5 santimetr bilan turalmanga. Shu kasovat qushu главное endi hozir shu vaqtida massani olib qaytib bitirib, durust deb to'plab, tig'izroq yaxatlik tig'izroq shunga olib bitirib endi sizlarni qoplab qo'yaymiz. Mara agrar kulliyatini bitirgandan beri avul xo'jaligimda endi shul 12-21da yurdim endi kombaynda shu kunda sinaj olamiz buni 6da bosida bo'lamiz endi yoshimiz qalanib chiqqancha ishimiz hozir vaqtni sog'inib ketib olamiz sen kichik vaqtida o'xshash qolar kerak deydiganman to'lovlar begaybat shaharga ketuvchilarga ko'mamanda bo'lmadi-da qiziq yo'ldan chaptirib avulning havosi ko'p ekancha dedim.